Assalomu alaykum, aziz muxlislar, aziz qadrdonlar. Yoshligimdan bir niyat qilgan edim. Ustozimiz Ozodaxonim Nursaidova bilan katta sahnalarda birgalikda duet kuylashni. Ustozimiz konsertlari uchun challenge e'lon qilibdilar. Barcha challenge ishtirokchilariga omad tilayman, doimo sog' bo'linglar. Rahmat. Qora ro'mol o'rab tun kirdi yana. Yana seni so'rar azoblar yana. Qora ro'mol o'rab tun kirdi yana. Yana seni so'rar azoblar yana. Hijroning dastidan qochgani joy yo'q. Yig'lanay marhamga hech yo'qsan yara. Hijroning dastidan qochgani joy yo'q. Yig'lanay malhamga hech yo'qsan yara. Sen o'zga dildorning nozi bilan xush, men esa manzilin yo'qotgan oqqush. Sen o'zga dildorning nozi bilan xush, men esa manzilim yo'qotgan oqqush. Alam majzarlari yutar qiymalar, nigohing kiprikdan o'tolmagan tush. Alam majzarlari yutar qiymalar, nigohing kiprikdan o'tolmagan tush. Dardimga darmon maylar, tilab isming nechalar. Seni mendan ayirdi xoin kechalar. Dardimga darmon maylar, tilab isming nechalar. Seni mendan ayirdi xoin kechalar. Rahmat.